iltimos, mana shu narsalar sifatsiz mahsulot. Mana shu sifatsiz mahsulotlarni chiqarishiga yo'l qo'ymaylik. Mana. Nimaga buni jon kuydirib gapiryapmiz? Mana. Bunga qarang, 7 ta 8 tadan bitta cho'pda 4 ta 5 ta 7 8 tagacha gilosi bor. Mana. Mana shu gilos eksport ketdagi boshlanadi, gilos pishgan bahor gilosda buni chiqarmasa bo'lmaydi. Bahor gilosini aytyapmiz, hozir aytyapmiz. 7-aprel kuni chikanka qiling. Odam ishlating, mehnat qiling, pul toping. Buni 10 ming so'm sotmang, 100 ming so'm soting. 50 ming so'm soting. Siz biz xursand bo'lamiz. Lekin buni qishloq xo'jaligi yerga mas'ulmi? Yerda berganmi qarasin bog'lar. Ichiga kirsin, yo'lda bo'ydan ketmasin. Kiraskalab qo'ygan bo'lsa, tayini oqaylab qo'ygan bo'lsa 8 metr 10 metrda ko'rib 50 metrda yurib ketmasin. Bog'larning ichiga kirsin, harakat qilsin. Bu yerlardan unumli foydalanishimiz kerak. Yurtimizni rivojlanishi uchun, mamlakatimizni rivojlanish uchun muhtaram prezidentimiz aytayapti. Boshqa bozorlar qarab turmaydi, biz o'z bozorimizni berib qo'yyapmiz. Gapirib yotyaptilar. Gapiryaptilar necha marta. Selektorlarda, qancha maylislarda, qancha katta bir minbarlarda turib gapiryaptilar. Shu xalq uchun ishlamayapti demaymiz, ishlayapti. Suslik bilan ishlayapti. Men aytib keling mana.